Taniqli jurnalist Xayrulla Hamidov ayollari boshida ro'mol bilan bozorga borsa, sotuvchi "O'shlikmisiz?" debdi. "Yo'q, Qirg'izistonning O'sh shahridan emasman, O'zbekistonlikman" desa, "Ha, Qirg'izistonda O'shda ham ayollar shunaqa hijob o'raydi-da" deb hayratlanganmish. Shundan ta'sirlanib yozgan she'rlari. Bir she'r yozay, chiqib ketsin ichimdagi alamim. Yozmay desam dod solmoqda qo'lda turib qalamim. Anglamadim bu nimalar, shayton kuyun chalganmi? Islomga xos muslimalar faqat O'shda qolganmi? Yo Hadicha onamizdan meros qolgan u odat, boshda ro'mol hijobini or deb biladi faqat. Hamza yoqqan hijoblari bir umrga yonganmi? Islom suygan muslimalar yolg'iz O'shda qolganmi? Havas qiling borib singlim O'shni boqqan qizini, ko'rsa faqat tan mahrami ko'rar bo'yin yuzini. Ayting yoki qolgan ayol o'z dinidan tonganmi? Jannatlarni hur mevasi yolg'iz O'shda qolganmi?